Baxtli bo'lib ketadi degan maqsadda birovni yedirib yuborish yaxshi emas. Mana Hamidda ham bir holat bo'ldi. Bitta нормальный ayol keldilar. Mana shunaqa nevaram tushib qolib, o'shani ko'mib beringlar. Ha, hop, ko'mib berdik bir chetga. Keyin oradan 1,5 oy o'tib turibdi-da, ana yerda ikkita ayol bilan bitta bola kelib turibdi. Mana shunaqa, mana shunaqa oyda, deydi, chaqaloq ko'milgan, o'shani ko'rib berasiz, deyapti. Aka, bo'lmasa bo'lmaydi, deb turibdi. Ha, hop. Oldik. Справка ni qaradi. Anu akusher ginekologni huzurida abort qilinganligi haqida справка turibdi. Homila necha hafta, necha oyligini grammagacha yoziladi. Hamma hujjat, chunki biz hujjatsiz ko'mmaymiz. Bundoq qarab turibdi-da, endi homila to'ydan bir 2 oy oldingi ekan. Endi aytyapti, ana kuyovga qarab, bolam, deydi, bilmaymi, deydi. Man qayerdan endi uylanib turgan bo'lsam. Spektakl shunaqa bo'lganki, bu yoqda qizni типа san ering bilan urushib chiqib ketgan bo'lasan, stressga tushasan, bu yoqqa kelib bolang tushib qoldi bo'ladi. A tibbiyot rivojlangan. Tibbiyot rivojlangan bo'lgandan keyin bu necha oylik, necha haftalik, qaysi akusher, hammasi hujjati bilan bo'lib turibdi. Shuning uchun birovni u baxtli bo'lib ketadi degan maqsadda birovni yedirib yuborish yaxshi emas. Qaysi nom bilan ketdi o'sha endi? Ham katta gunoh. Ham bu yoqda birovni shu darajada nomini Birovi hayotini, o'sha yigit kishini hayotini buzganlik. Kres qo'ydi, tushunasiz? Buzdi, Shunaqa. Buzib ketdi. Xuddi Vayron shunaqa. Qilib tashladi. 来大象的脚丫子是由界地组织 Uyni ami, yog'zingga qo'tag'im, 常被大象 qo'tag'im yetsin.